Xo'p, do'stlarim, qaranglar, hozir gaz plitalarini, zo'rlarini ko'rsatamiz. Mana bu yerda mebelni gaz plitalar, mana bu turetskiy gaz plita, mana bu SR paytdagi va yana mana bu yerda import, ya'ni chet elda ishlab chiqargan, chet davlatda ishlab chiqargan gaz plitalarini ko'ryapsiz. Qisqasi, gaz plitalar juda ham serob, bu yerda vibrlar juda ham keng, hammasi ishlatilgan. Lekin sostoyanasi, ya'ni holati zo'r. Mana bu misol uchun Turkiyada ishlab chiqilgan, O'zbekistonga kelib qolgan. Demak, videorolik haqiqatdan zo'r bo'ladi. Mana adres bilan tanishtiraman. Adres Namangan shahri 5-mikronda joylashgan Yashil bozor nomli bozorning ichidagi eski bozor. Bu bozor asosan shanba kuni juda katta qaynab turadi, ya'ni ko'pgina odamlar kelib bu bozorda mazza qilib savdo qilishadi. Demak, videorolikni boshlaymiz. Boshlashdan avval agar sizga malol kelmasa, qiyin bo'lmasa, bittadan like muchasini bosib qo'yinglar. Men esa videorolikni boshladim. Muhammad Yusuf, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sizlaringiz yaxshimi? Ko'rinmay ketdingiz, tinchmisiz? Bugun gaz plitalar o'ta ko'p ekan, ha? Video mazasini ko'paytiryapti. Qarang, mana bu yangi shiklikmi bu? Yoshlatilgan. Komplekt. Yo'q, yangi emas, yangida. Yangida. Deko. Turetskiy. Uchalasi 3 million so'mga beramiz deb turibmiz. 3 million so'mga. Turetskiymi? Ha, turetskiy. Ommaviy haqiqatdan do'q. Ochib qarasangiz ham boshqacha bu. Ozgina kelishamiz nima qilib. Mana bu xaladelnik sotilibdi, ketyapti. Mana bular qanchadan? Bu 1 million 200ga beramiz. 1 million 200 ming so'mga berishadi. Endi mana bunday mebelni yaganda endi mebel yuboradi. Bular shunaqa. Bular qayerdan? Uchalasi. Bular chetdiki. Chetdiki. Bular rabochiy holatdagi mana ulari. İyi, mana yangilari ham bu. Bu ham chetdikmi? Ha, bu Xitoy menimcha. Xitoy. Bu zifler, bu Turkiyaniki bo'lsa kerak. Turkiyaniki. Demak, import gaz plitalar ekanda bular, ha? Hozir. Puli qancha bularni? Xo'p, bularni mana uni 1.5 million beramiz. 1.5 million. Bo'ldi. Bunisini 1 million 700. 1 million 700. Mana bu uchun 1 million 200 ming. 3 ta farqligi. Zo'r. Hammasi ishlatib yo'q, tekshirib qo'yilgan. Samojigani zajigani. Ana 3 million dedingiz-ku, qanchaga berasiz? Endi kelishamiz, til. Kelishamiz. Ha, yetishgacha. Ichida o'shaning ichida. O'shaning ichidan 3 million ichidami? Zo'r onda. Hop, mana bu SR paytdagilari qancha? Ko'plar 8 ming so'mdan o'tdi. Ishladimi? Ishladim. 8 ming so'mdan. Sochat. Mana ikkitalichi. Ikkitali 400 ming so'm. 400 ming so'm. Ariston sizdan? Ariston yo'q, bizniki emas. Ha, turgan ekan, kimdir qo'yib qo'ygan bo'lishi mumkin. Turib tursin shu yerda deb. Mana bu menimcha Turkiyaniki bo'lsa kerak, ha? Turetskiy Fere. Buni vitishkasi ham bor buni. I 5 komfortli gaz plitasi. Vitishka ham xuddi shundan, ha? Ha, ichida komplekt ketadi. 2, 3, 4, 5, 5 ta. Hamma yo'q ishlaydi, komplekt zavoddan qanday chiqamiz? Shunda mana ikkita listi, ikkita patnizi, gril pishiradigan sixi, panjerasi, kitoblari, hamma narsasi bor. Korobkasi yo'q xolos. Gaz plita nimaga ega bo'lsa, o'sha narsalarga ega ekanda. Ha, ha. Hop, uzunligi uzun ekan, nechchi chiqadi bu? Duxobkasi tepa past gaz go'yonida, orqa tomonda ikkita ventilyator bor. Havo aylantirib beradi. Havoni aylantirib, bo'lishga nonlarni shirib, shirib, shirib beradi. 1 metr chiqadi? 90 sm. 90 sm. Endi vitskasi bilan puli qancha buni? Vitskasi bilan pulini 5 millionga beramiz deb turibmiz. 5 million. Ozmoz kelishamiz, xolosa. Bo'ldi, kelishadigan joy bor ekan. Mana buni, mana bunaqalari bormi? Mana ilgi panjarasi. Hamma narsasi bor, ulgurmaydi qo'yishgan. Ha. Endi bu qancha bu? 3 million so'm, Royson. Royson, O'zbekiston. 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 Xo'p, biz endi bor. Ha, bizga bir uchrab qoldi, Beko gaz plitasi, yangi. Yangi. Oldirlari kelardi, o'z do'konlarda yo'q bu narsa. Do'konlarda yo'q. Aha. Buni 3.5 millionga beramiz. 3.5 millionga berasiz. Bu yangi, ochilmagan, ishlamagan. Yo, ishlagan. Bu narsa. Kami bormi chiqib buni? O'z do'konda qolmagan bu modellar. Do'konda qolmagan, lekin biz do'konda ko'ryapmiz lekin. Ha, yo, yangisi yo'q da, yangi olaman deb boshqa joydan qidirsa yo'q. Bu ham yangi, Artel. Tak, puli qancha? Xo'p, buni 3 millionga beramiz. Qarang, mana buni 3 million deyapsiz, ha? Buni 3.5 million deyapsiz. Kami bormi ikkovini? Ozmos kelsa. Ozmos kami bor ekan. Yana mana Brest. Brest gaz plitasi. Xo'p, buni 2.5 millionga beramiz, bo'ladi. 2.5 millionga. Ichlar hamma yo'q, yaxshi. Chiqinaqa. Zo'r. Brest gaz plitasi eng zo'r gaz plitalarga kiradi. Eng zo'ri.
Hop, endi do'stim, bu yerda ko'p ekan. Bu tomondan Breslerdan muhtaram. Breslerni tugatib qo'yalim. Ha, mana bu yerda mebelni gazimizga ham yana bitta modeli bor bu. Zifler. Bitta to'tga, uchtasi gazga. Gaz kontrol, zajigalka, hamma yo'qi bor. Stalloy rangida 1 million 700 000 so'm. 1 million 700 000 so'm mebellar. Korobkada. Korobkasi bor mana Zifler. Xo'p, bular qanchadan? Bular o'rtacha 2.5 million so'm, 1 million 800 000 so'm. Hammasi bir tarafga qo'yaramiz. Sizga o'qiganlarga alohida ko'rsatib beramiz. 1 million 800 1 million 700 000 so'mmi? Ha, shunaqa. 1 million 700 000 so'mdan 2.5 million. 1 million 200 000 dan boshlab 3 milliongacha bor. Mana mana shu sotildi. 2 million so'mga. 2 million so'mga. Sotildi. Hali uzoqroq ishlataman desangiz, menga sifatli baqoli gaz plitasi kerak desangiz, shunaqa mana shu. Hadi, ko'p gaz plitasini ishlatadigan xonadonlarga mana shunaqa gaz plitasi tavsiya qilamiz. Sababi bular baqvat gaz plitalar. Uncha-munchaga buzilib, ishlamay qoladigan odat chiqarmaydi. Bu tomonda jigarra vertikal gaz plitalarimiz. Bular narxi bir xilmi? Narxi pasti bir xilda. Mana mana shu 1 million 600 000 so'm sotildi hozir. Xo'p, bularni ham shunaqa atrofida qilib beramiz. Mana ochib qo'ysak-a, mana endi ko'rsak, o'chlari bor. Grilsklari nimalari? Xo'p, bunisi mana bitta stokka, uchtasi gazga, zajigalkasi ishlaydi. Ichida mana lis panjara, grilsklari bor. Tepa stokka, pastda gazga. Bunisi ham xuddi shunaqa. Buni shunaqa? Ha. 1 million 800 dan kelishtirib beramiz. 1 million 800 dan kelishtirib berasiz. Xo'p, bu yoqda endi mana Ferrari gaz plitamiz, eskupskasi. 1.5 million so'm kami bor. 1.5 million so'm kami bor. Hansa. Hansa. 2 million 200. 2 million 700. Xo'p, mana 1.5 million so'm deb beramiz. Indisi. Artel 1.5 million so'm. 1.5 million so'm. Beko 1.5 million so'm. Zo'r. Oq rangdagisini qidirayotganlar. Ular chetga bo'ramı? Ha, hammasi chetga. Bitta Artelin deydi O'zbekistonniki bor. Xo'p, mana bu yerda Master Cook. Bu Yevropadan chiqadigan gaz plitami bu? Polshadan chiqsa kerak o'zicha. Polsha. Hamma narsa. Tagi polniy pech. To'kka. Tepasida to'tta gaz bor. Hamma narsasi bor. Qo'yib ko'rsatib beramiz. Endi qaranglar, bu yerdagi hamma gaz plitalar istasangiz metan gazga, istasangiz propan gazga o'sha yoki metan gazga, uy gaziga moslab berishadi. Do'stlar, mana bu qanaqa gaz plita? Bu Sinfer, Turkiyaniki. Ikkita stokka, ikki tomonda ikkitadan gazga yonadi. Masalan, o'zaro variant bu. Buni 1 million 600 000 so'm beramiz. 1 million 600 000 so'm tepasida narsalari bor. Hamma narsasi bor. O'sha qo'yadigan stokalari bor. Mana bular ishlaydi? Ishlaydi, ishlaydi. Hamma yog'ini ishlatib nima qilib beramiz. Xo'p, endi ana sobiq sovet paytidagilarni ish bil. Xo'p, bular shu 1 million so'm, 900 000 so'm, 800 000 so'm. 800 000 so'mdan 1 million so'mgacha ekan. Mana GFS gaz plitasi. GFS. Ya'ni prestdan chiqqan. Bu ham yaxshi chiqqan. Hamma yo'q komplekt, zajigalkalari, svetlari ishladi. Ariston bizniki emas, ashadi. Qancha turadi endi bu? 2 million so'm. 2 million so'm. Mana bu chi, mana bu qanaqa? Bu ham GFS ekan. Bu ham GFS, saloldiro chiqqani. Bu ham 2 million so'm. 2 million so'm. Kelishtirib beramiz. Bu Brest. Brest gaz plitasi. Mana qadar endi bir o'zgacha rangda chiqib qo'ygan. Oldin chiqqan shunday. Ha, oldin chiqqan, bu o'rta ikkinchi pozitsiyasi. Boshqacha rangda. O'zgacha rangda chiqib qo'ygan biri. Bitta ikkita chiqqan bunda bastaro. 1 million 800 kelishtirib beramiz buni. Ana ularni ish bilan. Bular 1.5 milliondan. 1.5 million so'mdan. Famous i Artel. Dostavka qanaqa do'stlar? Dostavka kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda bor. Ularni aytgan nimalarda? Qanaqa? O'sha manzillarni aytsa, qaydaligini qarab, o'shanga qarab kelishamiz. Demak, bor ekan agar bor kelishilgan holatda bor ekan. Bo'lmasa ham ishlaydigan nomeringiz yetavering. Xo'p, 50 bilan yangi nomer 50 bilan 50 006 0494. 0494. 0494. Bitta yo yana bor. Yo 90li yana. 90li 215 6100. Yaxshi. Do'stlar, mana shu nomerlar shu yerda turibdi, telefon qilavering. Telefondan tusha olmaganlar Telegram, WhatsApp, hamma yoqda bor mana shu nomerlar. Bemalol yoqdan ham gap yo'q. Ko'rsatuv yaxshi bo'ldi. Endi mana shu yerda yakunlasaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.